Buxorolik tarixchi Abdul Karimning yozishicha, O'rta Osiyoda uchala xonlikning ichidagi eng qattiq qo'l va vahshiy, urushga to'ymas xon bu Qo'qon xoni Olimxon bo'lgan ekan. Uning ta'rifiga ko'ra, Olimxon har kuni hech bo'lmaganda xalq oldida bir kishini qatl qildirmasa, shu kunni bekor o'tdi deya hisoblarkan. Tarixchining gaplariga to'la ishonadigan bo'lsak, Olimxon xalqni shu yo'sinda, ya'ni qo'rquv orqali tutib turishni ma'qul topgan. Shu kabi Qo'qon xonligiga tegishli qiziqarli ma'lumotlarni Turfa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. 1702-yilda Buxoro taxtiga o'tkazilgan Ubaydullaxon davrida Ashtarxoniylar davlatining tanazzuli eng baland nuqtaga ko'tarildi. Bu davrda Farg'ona vodiysiga ko'chmanchi qabilalarning qilgan hujumlari o'lka ahvolini yanada mushkullashtirdi. Aynan shu yillarda Farg'ona vodiysi Buxorodan ajralib chiqadi va mustaqil davlatga aylanadi. Uning tarkibi Namangan, Qo'qon, Andijon va Marg'ilon viloyatlaridan iborat edi. Uni ilk hukmdorlaridan biri esa O'zbeklarning Ming urug'idan bo'lgan Erdanabiy bo'ldi. Shu tarzda O'rta Osiyo tarixida Qo'qon xonligi deya atalgan davlat vujudga keldi. 19-asrning 20-yillarida Toshkent, Turkiston, O'ratepa va Xo'jand Qo'qon xonligi tarkibiga butunlay qo'shib olindi. 1830-yilda Qo'qon xonligining hududi janubda Pomir tog'laridan to shimoliy sharqdagi Ili daryosi havzasigacha bo'lgan katta chegaraga borib yetdi. 1810-yilda Norbotabining o'g'li Olimxonni Hadeb qo'shni viloyatlarga urush ochaverganidan charchab ketgan xalq shaharda yo'qligidan foydalanib taxtga Umarni ko'tarishadi va xuddi shu yili Toshkentdan buni eshitib qo'shin tortib kelayotgan Olimxon yo'lda o'z qo'shinidagi norozi tomonlar tomonidan o'ldiriladi. Shundan keyin Qo'qon xonligi tarixida Umarxon davri boshlanadi. Farg'ona tarixchisi Muhammad Hakimning yozishiga ko'ra, Umarxon davrida Qo'qon xonligi o'zining eng gullagan davrini yashadi. U dastlab barcha norozi tomonlar bilan sulh tuzib, o'zining diplomatik bilimga egaligini hammaga ko'rsatib qo'ydi. Biroq Buxoro xonligi bilan tuzilgan tinchlik shartnomasi O'ratepa uchun ko'pga bormay buzilib ketdi va O'ratepa uchun kurash Umarxon hukmronligining so'nggi yillarigacha davom etdi. Endi fakt 1814-yilda Umarxonni Toshkentdagi noyibi Rajab Devonbegiga qo'ldan ketgan Turkistonni bosib olish topshiriladi va u bu ishni Devonbegi a'lo darajada bajaradi. Shundan keyin Qo'qon xonligining chegarasi g'arbda Orol dengizi va sharqda Ili daryosi havzasigacha bo'lgan hududga cho'ziladi. Umarxondan keyin Qo'qonni uning o'g'li Muhammad Alixon yana bir nomi Madalixon boshqardi. Uning davrida Qo'qon xonligi tanazzulga uchradi desak mubolag'a bo'lmaydi. Qo'qonlik tarixchi Avaz Muhammad Qo'qonliklarni qo'rqitgan Buxoroning zambaraklarini ovozi bo'ldi deb izohlamoqchi bo'ladi. Aslida esa inqirozning va mag'lubiyatning asosiy sababi Qo'qon hukmron doiralarining orasida hukm surgan parokandalik edi. Shu sabab 1841-yilning noyabr oyida Madalixon taxtdan voz kechib hokimiyatni Sulton Mahmudga topshiradi. Oradan bir yil o'tib esa Madalixon va uning qochib yurgan noiblari Buxoro amiri Amir Nasrullo tomonidan tutib qatl etiladi. Madalixondan keyin Farg'ona ahli tomonidan taxtga qo'yilgan Norbotabining umuman siyosiy bilimga ega bo'lmagan jiyani Sherali davrida Qo'qon xonligi uzoq yashamadi. O'sha davrdagi Qo'qonning eng kuchli sarkardasi sanalgan Musulmonqulning o'shga ketganidan foydalanib Olimxonni o'g'li Murod Sheralini o'ldiradi va o'zini xon deya e'lon qiladi. Uni esa xalq umuman qo'llamadi. Buni eshitgan Musulmonqul darhol qaytib Murodni qatl etdi va hali yosh bola bo'lgan go'dak Xudoyorxonni xon deb taxtga ko'tardi va o'zini uning homiysi etib tayinladi. Bu hol 1853-yilgacha davom etdi. Shu yili Xudoyorxon fitna uyushtirib 20 mingga yaqin qipchoqlikni qirib yubordi. Xuddi shu yili 1853-yildan Xudoyorxon hukmronligi davri boshlanadi. Xudoyorxonning hukmronlik yillarida Qo'qon xonligi batamom yemirildi. U goh Buxoroga qochar,
گاه یه نقایب کلیب نوودتای خاندن حاکمیت نقایتر بالرده. Bu arada shu kungacha Rossiya bilan Qo'qon xonligining bo'lgan yaqin munosabatlari juda yomonlashib, 1864-yilda Turkiston va Chimkent qo'ldan ketdi. Keyin esa, ya'ni 1865-yilda Toshkent ham Chor Rossiyasiga jangda berib qo'yildi. Tarixchilar Xudoyorxonning davrini shunday yozishadi. Uning davri xonlik uchun eng og'ir davr bo'ldi. U xalqni 10 yillar davomida talab qonini ichib bo'ldi. Turfa olamni kuzatishda davom eting, like bosishni unutmang. Siz kutgan ma'lumotlar oldinda.